sizlardan iltimos, videomiz manzur bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Muxlislar, sizlarga har doim xizmat qilishdan mamnunmiz. Jentral uchun shpanitsa. Yetdimi, yemay. Kraska toza. Nima kraska yo'q. Hop, mashinani. 2015 Probek. Yil ular Probekga mashinani 80 ming kilometr yuribdi. Aslida benzin degan. Kraska toza, umuman kraska yo'q. 12,5 mingdan tushib berilgan. Xo'p, Gentra 2017 yil ekan bu ham. 3-chi pozitsiya. Mashinani kraskasi to'ldi 2017 yil, ular benzinda yurgan ekan. 15 mingdan shubirlar ekan bu ham. Toza hamma joyi. Bu 8 ming kilometr yuribdi bunisi. 8 ming kilometr yurgan ekan xolos. Bu ham 15 mingdan shubirlar ekan. Tomda luklari bor. Xolos mashinani qirilgan joyi ham yo'q ekan hatto. Balonlari yangi ekan mana. Hamma joyi xullas a'lo darajada. O'n besh mingdan tushib berilar ekan bu ham 2017 yili. Kobalt yili 2016 ekan buni yili. Yil mashinani kraskasi toza. Umuman kraska yo'q xullas mashinada. Benzin degan narxi 12 mingdan tushib berilar ekan. Buni 2 ming kami bor ekan. Mashinani holati a'lo darajada. Probega endigina 20 ming kilometr yuribdi xolos. Hop, Gentra 2015 yil ekan.
Maşına benzin de yeken mi? İkinci bacık ya. Gelsin bak oyulma genelken maşına geçerler. Halet ala derecede. O bunun narxı 12 minden şu birlerken. Pozda. Kemi bırakken. Balonlar yaşı. Kırk yetti bin kilometr probegi bor ekan. On ikki mingdan narxi tushib berilar ekan mashina toza benzinda. O kobalt. Kobalt 1 euro ekan. Bir euro 2018 yili. 2018 yil mashinani holati a'lo darajada. Bunlarda magnetofon bo'lmaydi. Orqalari rushnoy, aynaga ko'taradiganlar. Xullas mashinani narxi 12,5 mingdan tushib berilar ekan 2018 yil. Mashina toza yevro. Uniki 1,5 mingdan kami bor ekan. Mashina endi 2000 km yurdi xolos. Maslasini almashtirdingan payt ketdi xullas. Shu. 12,5 mingdan tushib berilar ekan. Bu Gentra 2018 yil yangi chiqqan zavod. Holati zo'r ekan mashinani, umuman kamchiligi yo'q, zavod qo'y. Bu Gentra'nın narxi 16,5 ming kami bor ekan. 2018 yurmagan. Aleningan. 16,5 mingdan ozgina tushib berilar ekan. Nexia 1-imiz kraskasi bitta eshikda ozgina petnos bor ekan. Mashinaning yili 2005. Bitta eshikda petno bor ekan xolos. Mashinaning holati a'lo darajada. Narxi 7 ming aytilyapti, kami bor ekan. Suv bor mening. Kim hoji mana bu? Mana shu hoji dor. 7 mingdan tushib berilar ekan mashina. Bitta ishida petno bor xolos. 2005 yil. Temir metallari bilan birga. Mashina toza. Kimin 11-inchi yil ekan bu Spark. Los kraskasi 2 eshik bilan
kanat tibiyeti de yegen. İşteşi bilen kanat tibiyeti de 2011 yıl. Maşine 3. peşi sevilin yine eken. Maşine ulaş. Necik erkutlar bilen bora eken. Narxı 6600'den şu birler eken. Bir yüzü 20.000 prabeyi var eken. Maşinanı ayı bir yoklar. Betini özü deyken kreskeleri. Kobalt 2018 yılı kreşke tozda. Aa, kreşke yok. İkinci perisi. Mojinanın arkı 13.200'den altına çubuyorlarken. Haleti zorlayken. Prabik yürümeyken değerli 200 km'lik talas maşına. Yok, ben çektim.